Ik heb er mee op. Nema? Ja, per. Hop. Nema deysiz? Men taklifimga rozi bo'lasizmi? O'ylab ko'rdingizmi? Yo'q dedimmi? Yo'q. Hop. Ketib qoldi. Voy, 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 voy. Ketib qoldimi? Hey, bitta qizni eplomading, ukam. Bu qizga uylansang ham uylanasan, uylanmasang ham uylanasan. Hop, hop. Harakatni boshlalaring. Xo'p. Boshima bom bom murama gapdan olas, salgina topan kerak emas, onda sonda jim topsang. Boyali zamona, statikali bez bo'p qaramasdim ora. Hey stop. Hop, qani hop. Hop degin hop qani hop qani hop deginda hop hop qani hop qani hop degin unga hop degin hop qani hop qani hop deginda hop noligani bas qilganingni ko'rgan azar xodi o'zgaradi va'da beramiz qo'lida hisob bo'ldi yaxshi bola bo'l turuning yori qo'ynoti faqat boshini qotirma shu uyda opa. Bo'ldi, bo'ldi. Qich. Nolegani bas qilganingni ko'rgan azar xodi o'zgaradi va'da beramiz qo'lida hisob bo'ldi yaxshi bola bo'l turuning yori qo'ynoti faqat boshini qotirma. Sayrashini qara. To'yimiz ham chiroyli o'tdi. Ha, kelin poshsha, choy. Choy, choy. Xo'p bo'ladi-de. Mana nihoyat kelinni qo'lidan choy ichamiz. Toba. Ko'p yashang, kelin poshsha, ko'p yashang. Demaysan, ha, demcha. Ha, choy normalni qo'y. Sho'rlatmasdan. Nima? Sanga emas, sizga emas. O'zimga o'zim gapiraveraman.